sot, molingni sot, mashinangni sot, romingni sot, polingni sot, kerak bo'lsa ko'chirib qarzingni ber. Qarz bilan o'lib qolma. Aziz birodar, o'lib qolmaylik qarz bilan. Rasululloh alayhissalom sollu alayhi o'zlarining janozasini o'qinglar deb ketib yuborganlar. Qarzi bo'lib turib, imkoni bo'lib turib, sharoiti bo'lib turib bermagan odamni janozasini o'qimasdan ketib yubordilar. Rasululloh taqvodormidik? Aniq yo'q. Rasululloh mehribonbizmi? Aniq yo'q. Rasululloh bilimdonbizmi? Yo'q, aniq bilimdon emasmiz. Eng taqvoni zo'rini, eng mehribonlikni zo'rini, eng kamtarlikni zo'rini qilgan zot g'azabda shunday turib ketib yuborganlar. Bu ummat uchun dars bu. Sizga va menga dars bu. Birovni haqqidan, qarzidan seskanmay qo'ygan ummat uchun shu dars bo'lsin deb Rasululloh shunday turib ketib yuborganlar. Bo'lmasa nima 3 minutlik narsa o'qib qo'ysalar bo'lardi-yu. Lekin ummat ibrat olsin. Birovlarni qarzini olib bermaydigan ummatim ibrat olsin. Keyin mabodo qarz bilan o'lib qolgan, o'sha merosidan otasini qarzini bersa bo'ladigan bo'lib turib, otasini qarzini bermayotgan farzandlar ko'zini ochsin deb Rasululloh alayhisalom shunday qilganlar. Rasulullohning har bir harakatlari qiyomat kunigacha dars, ta'lim, tarbiya. Bugun nima bo'ldik bugun? Oxiri biz musulmonlar shu darajada halok bo'ldik, shu darajada buzildikki, oxiri oshxonaga borib jig'ildonimizga, qornimizga qarzga ovqat yeydigan bo'lib qoldik, azizlar. Bu agar tafakkuri joyida odam bo'lsa, yig'lab dod deydigan gap bo'lgan. Qarzni pichoq suyakka qadalganda olinadi. Bu degani bir majoziy gap bor, pichoq suyakka qadaldi. Bu degani nima degani? Iloji yo'q, uysiz, joysiz qoldim, ovqatsiz qoldim, ustuvochsiz qoldim, лечения siz qoldim, лечение olmasam o'lar ekanman desa, shariat mayli bor qarz so'ra deydi. Shunda ham Rasululloh alayhisalom buni odobini o'rgatib qo'ydilar. Qarzni ham uzish niyatda so'ragin. Agar uzish niyatda so'rasang, Alloh seni qarzingni uzib beradi dedilar. Sen uzmaysan, Alloh uzib beradi dedilar. Agar bermaslik niyatda olsang, seni yana qayta Xudo muammoga tiqib yuboradi dedilar. Ana bugun nimaga biz тупик ka kirib ketyapmiz? Birovga bir narsani olganimiz, hatto Rasululloh alayhisalom angishoni olsalar ham qaytarib berardilar omonat. Angishona nima? 300 so'mlik narsa. Pulga olsa agar. Rasululloh shuni ham qaytarib berardilar. Rasululloh alayhisalom omonatdor edilar, bizi payg'ambarimiz. Bugun biz agar mana payg'ambarimiz xulqlari Oysha onamizdan so'rashganda Rasulullohning hayot tarzlari nima edi deyishganda Qur'on deganlar. Dinda 100% shakllangani Rasulullohda shakllangan. Ana bu degani nima degani? Shuncha Xudo ruxsat berdi Qur'onda namunani payg'ambaringdan ol dedi. Qorakadan, domladan, eshondan, taqsirdan, hojdadadan, hojakadan.